O'zbekiston amaliy bezak san'ati turlari orasida eng qadimiysi hisoblanadi. O'zbek kashtalari noyobligi, go'zalligi, bezak naqshlari va texnik usullarining ko'pligi bilan ajralib turadi. O'zbek kashtachiligida eng asosiy mana shu Buxoro maktab bo'lsin, Samarqand maktab bo'lsin, ularni o'ziga xos mahalliy lokal xususiyatlari bo'lgan va ular o'z an'analariga ko'ra, o'zini qonun qoidasiga ko'ra, bezak ornamentiga ko'ra bir-biridan farq qilgan. Binafsha Nodir, san'atshunoslik fanlari bo'yicha falsafa doktori. Shu orada aytib o'tish kerakki, maktablarni orasida ham o'zini markazlari bo'lgan. Masalan, Buxoro maktabini o'zida bir qator markazlar, bu Shofirkon, Nurota markazlari eng mashhurlari bo'lib, ayniqsa bugungi kundagi nafaqat respublikamiz, balki xorijiy kolleksionerlar orasidan mana shu Nurota yoki Shahrisabz kashtalari juda ham keng o'rin olgan bo'lib, kolleksionerlar tomonidan qadrlanadi. O'zbek kashtachiligini bezak prinsiplari, ya'ni bezak tizimi haqida gapiradigan bo'lsak, ular bir nechta turga bo'linib, masalan, zoomorf deymiz yoki o'simliksimon, islimiy, epigrafik o'sha yozuvlarga asoslangan yoki geometrik, antropomorf deymiz. Bular hammasi o'zbek kashtachiligidan o'rin olgan bo'lib, ularni har bir maktabni bitta narsa ta'sirlansa, har bir kashtachi usta tomonidan turlicha talqin etilgan. Chunki biz bilamizki, masalan, har bitta rassomni o'zini dastxati bo'lgandek, usta chevarlarni ham, kashtachi chevarlarni ham o'zini dastxati bo'lgan. Bitta lolani yoki anor gulini o'zini kashtachilar turli xil ko'rinishda, turli xil ta'sirda, o'zini dunyo qarashidan kelib chiqib, o'zini tasavvuridan kelib chiqib, turlicha talqin etib, kashtalarda tasvirlashgan. Kashtachilik namunalariga diqqat bilan qarasangiz, unda hunarmandning orzu-umidlarini, qalb kechinmalarini, xohish-istaklarini his etasiz. Kashtachilik san'ati nafaqat mamlakatimizda, balki chet ellarda ham shuhrat qozongan. O'zbek milliy ustalari o'z qo'llari bilan tikkan ko'plab kashtachilik buyumlari bugun muzey ekspozitsiyalarida namoyish etib kelinishi barobarida xorijiy mamlakatlardagi kolleksionerlar qo'lida ham qadri baland eksponat sifatida saqlanmoqda. Alohida bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Ilgari mana shu yarim ko'chmanchi bo'lgan elatlarda, masalan, Surxondaryo yoki Qashqadaryoda istiqomat qiluvchi qo'ng'irotlar deymiz, juz va laqaylar, ular o'zini kashtalarida ko'proq zoomorf, chunki ular chorvachilik bilan shug'ullangani uchun chorvadagi naqshlar, masalan, qo'chqor shohi deymiz yoki qo'chqorak deb atalgan bejiz emas, mana shu chorvachilik shug'ullangani aks ettirilgan yoki ular bevosita oldin migratsiya deymiz, bir joydan ikkinchi joyga ko'chib yurganlari uchun o'tovlarda turishgan va shu jihatdan o'tovda turishgani uchun ichki bezak interyer statsionar uylar bilan farq qilgani uchun kashtalarni hajmi ham kichkina bo'lgan. Kichik o'lchamdagi kashtalar qilingan. Katta o'lchamdagilar faqat shaharlarda yoki shahar o'troq o'sha dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi aholida keng qo'llanilgan. Qo'ng'irotlarni kashtachiligini oladigan bo'lsak, aytib o'tganimdek, ular mayda turmushda qo'llaniladigan buyumlar, idishlar deymizmi, yoki mayda buyumlar deymizmi, masalan, qoshiq xalta, oyna xalta, tuz xalta, choy xalta deb ataladi. Mana shu narsalar kashtalangan va bo'g'joma yoki buyumlarni o'rab qo'yadigan bo'g'joma degan kashtalari ko'proq ko'chmanchilarga xos bo'lgan ornamentlar bilan bezatilgan va yana bitta o'ziga xos tomoni shundaki, ular aytib o'tganimdek, bir joydan ikkinchi joyga ko'chib migratsiya bo'lgani sababli ochiq osmon, ya'ni ochiq koinot bilan, tabiat bilan bevosita muloqotda bo'lgan va yulduzlar xaritasiga ko'proq murojaat qilgan, yulduzlarga qarab marshrutni, o'sha yo'nalishni belgilashgan va o'zini kashtalarda ko'proq o'sha kosmogonik deymiz, ya'ni hindasaviy yulduzlar, quyosh, oyni ko'rinishlarini aks ettirishga harakat qilishgan. Badiiy kashtachilik san'ati tarixi uzoq moziyga borib taqaladi. Bunday xulosani mamlakatimiz hududida olib borilgan tadqiqotlar natijasida topilgan kashtachilik namunalari va yozma manbalar isbotlab bermoqda.
san'at va madaniyatga oid bo'lgan yoki O'zbekiston amaliy san'at buyumlari saqlanayotgan muzeylarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, eng qadimgi nusxalari 1800-yildan boshlanadi. Ya'ni 19-asr boshi yoki eng kamida o'sha 18-asr oxiriga tegishli, chunki biz bilamizki, bizning sharoitda yoki bizning iqlim sharoitimizda to'qimachilik buyumlari bu chitgarlik namunasi bo'ladimi yoki kashtachilik namunasi bo'ladimi? Saqlanib qolmagan. Shu uchun ham ko'proq ilmiy adabiyotlarda, umumiy adabiyotlarda mutaxassislarimiz tomonidan tahlil etilganda mana shu asrdan boshlab tahlil etiladi. Lekin yozma manbalarda keltirilishicha, masalan, Klavixoni, o'sha Ruy Gonzalesda Klavixoni Amir Temur sayohat kitobida ko'proq o'sha interyer yoki saroyni ichki interyer bezaklari, matolari, kashtalari haqida ta'riflanganda aytib o'tilgan. Lekin afsuski, qadimgi namunalar, kashtachilik namunalari bizgacha yetib kelmagan. Shu uchun faqatgina yozma manbalarga yoki miniatyuralarga asoslangan holda biz tahlil qilib shu narsani yozishimiz mumkin. Dar haqiqat, o'zbek kashtachiligi iqlim, tabiiy sharoit, muhit bilan bog'liq holda barcha kasb hunarlar qatori rivoj topgan. Iqlim va muhitga bog'liq ayrim sabablarga ko'ra, kashtachilik san'atining eng qadimiylari saqlanib qolmagan. 14-15 asrlarga mansub miniatyuralar orqali kashtachilikning juda qadimdan rivojlanganini ko'rish mumkin. 1467 yili Kamoliddin Behzod Zafarnomaga ishlagan Temur taxta miniatyurasida chodirga ishlangan kashtani aks ettirgan. O'zbek kashtachiligi haqida gapiradigan bo'lsak, bu o'zbek amaliy san'atining eng qadimgi turlaridan va eng qiziqarli noyob turlaridan hisoblanadi. Negaki deganda, bugungi kunda masalan, xorijiy auksion uylarida eng qadrli va qimmatli lot sifatida sotiladigan buyumlardan biri bu o'zbek kashtachiligi va abir matolari hisoblanadi. O'zbek kashtachiligi haqida gapirar ekanmiz, albatta uni maktablari, markazlari haqida to'xtalib, tarixi haqida to'xtalib o'tishimiz lozim. O'zbek kashtachiligi O'zbek Respublikamizning barcha hududlarida faqatgina Xorazmdan tashqari rivojlangan bo'lgan. Kashtachilikni turlari ham ikki xil turga, ya'ni biz bilamizki, shahar madaniyati, ya'ni o'troq aholi va ilgari yarim ko'chmanchi bo'lgan aholi orasida keng tarqalgan. Kashtachilik buyumlari bu o'zbek xalqining urf-odatlari bilan bog'liq. Hattoki interyerni bezak sifatida ishlatilishidan tashqari, birinchi bo'lib mana to'y marosimini oladigan bo'lsak, to'ylarda albatta kelinni sepiga qo'shib berilgan va yosh kelin-kuyovlarni uylari turli xil respublikamizning turli xil hududlarida, qayerda, Samarqand bo'ladimi, Buxoro bo'ladimi, Surxondaryo bo'ladimi, albatta kelin-kuyovni uylari kashta bilan bezatilgan. Bu bejiz emas. Kashta faqatgina xonani interyer bezagi sifatida emas, balki uni ramziy ma'nolari ham ko'p. Ayniqsa o'zbek xalqida bir shunaqa tushuncha borki, yosh bolalarni, kelin-kuyovlarni, yosh kelinchak va umuman yosh ayollar tezroq nima deydi, ko'p suqradigan obyekt sifatida qaralgan va shu uchun kelin-kuyovlarni uyiga kashtalarda turli xil tumor yoki pichoq tasvirlari tushirilgan kashtalar bezatib qo'yilgan. Bugun ham har bir nozik ipakka jon baxshida etib, dil tuyg'ularini go'yo bejirim gullar jilosiga ulab namoyon etayotgan kashta do'st hunarmandlar ijodi kishi qalbiga zavq ulashmoqda. Xalqning hayoti va urf-odatlari bilan chambarchas bog'liq bo'lgan bu san'at turi qo'li gul chevarlar tomonidan asrlar osha yanada sayqallanib kelmoqda. Hunarmand Nilufar Musajonovaning hayotiy faoliyati ham aynan shu san'at bilan uyg'un. Mani yo'nalishim Nurota maktabi, chunki Nurota maktabi maktablarning ichida eng oliysi deb hisoblanadi. Nilufar Musajonova, hunarmand.
Avloddan avlodga yildan yilga o'tib kelayotgan nusxalarimiz bor. U nusxalar hammasi Nurota maktabida mujassam bo'lgan. Buxoro maktabi ham bor, masalan Samarqand, Shahrisabzlarniki ham bor. Shahrisabz maktabini oladigan bo'lsak, asosan ninada igna bilan ishlangan va o'tda ochiq joyi bo'lmaydi. Uni bitta-bittalab kana va bo'zga sanab tikiladi. Bizani ish qilayotgan ishimizni begizi yo'nalishida bu oldindan shakllanib kelgan hunarlardan biri nozik deb atalgan begiz choki deyiladi. Ya'ni xurma choki. Bu hozirgi paytda mana shu maktablarning ichida Toshkentli, Nurota maktabliklar asosan begiz bilan mana shu kashtachilik yo'nalishini olib borib kelyapmiz hozirgi kunda. Hunarmand o'z ijodida kashtachilikning azaliy bezaklarini qayta tiklash borasida ham doimiy izlanishda. Shu ma'noda u yaratgan har bir buyumda o'zigagina xos bo'lgan usulni, naqshlar chilosini ko'rishimiz mumkin. Bizaga asosan tabiiy mahsulotlar kerak bo'ladi. Shunisi bilan qadrlanadi bu kashtachilik hunarida. Chunki matoyimizni ko'rsangiz, unaqa eni bo'yi ham bo'yiga bo'lishi mumkin, lekin eniga hech qachon uzun bo'lmagan, chunki qo'l mehnati bo'lgani uchun 50 sm'dan uyog'i bo'lmaydi-da. Uyog'iga ham qiynaladi ustalarimiz, o'shaning uchun hammasi tabiiy mahsulot. Masalan, men buni oladigan bo'lsak, bu adras bo'z, bu paxtali bo'z. Bunisini oladigan bo'lsak, bu 100% ipak hisoblanadi. Buni matoni olib, oldin matoyimizni yuvalamiz, keyin chizmasi chiziladi. Chizmalariga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, ko'proq anorli, bodomli, sochma gulli ishlatilgan anor O'zbekistonda mehr muruvvat, oila ramzi hisoblanadi. Ko'proq mamnaqa ramkada ramka chiziqlarni ichiga biz ko'proq zanjir anaqa ulanib ketgan zanjirlarni ko'p tikamiz. U masalan bir-biriga bog'liq chambarchashlik deyiladi. Oilani, ya'ni qo'rg'oni deb hisoblanadi. Chunki har bitta ishini o'zini ma'nosi bor, o'zini qadimdan kelayotgan tarixiga ega. Shuning uchun ham qadrlanadi deb va yuksak baholarga qo'yiladi. O'zi asosan kashtachilik hunarida tabiatdan ham yetti xil rang olingan, o'sha ranglarni bir-biriga moslashtirib qo'yishga harakat qilasiz. Ish jarayonida qanaqadir o'zi anchadan beri shu bilan shug'langaningizda ko'zingiz o'rganib ketadi-da, shuni shunga qo'yish kerak. Mana shu yashilga qizil tabiatdan olinadi ranglar. Asosan menda ko'proq anor bilan ishlayman. Keyin har bitta kashtachini o'zini uslubi bo'ladi. Masalan, mana ishimni ko'rib, boshqa ishni ko'rishganda sirasi farqlashadi. Men ko'proq qanaqadir yorqin ranglarni yaxshi ko'raman. O'zi tabiatdan ham yorqin kiyinish, yorqin ranglarni juda ham yaxshi ko'raman. O'shaning uchun ham ko'proq yorqin ranglarni ishlataman. Shundan ajratib olishadi deb o'ylayman. Sumkamizi matosi ipak matosi bu ham qo'lda to'qilgan. Bu yerda bodom, sochma gul. Mana sochma gul deganingizda mana shu pastdan tepaga chiqib kelgan narsani sochma gul deyiladi. Bodom qalampir. Bu yerda ham ranglari 3 xil, 4 xil rangda aks etgan. Bu ya'ni chiroyli ham milliy yo'nalishdagi qo'l sumkasi deb aytsak bo'ladi. Masalan, bu kiyimimizda anorli, anor mehr muruvvat, oila ramzi, bu yerda Nurota sochma gullari tasvirlangan. Mana orqasini ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni milliyligimizni va zamonaviy liboslarda ko'rishingiz mumkin. Yana bir ijod mahsulimdan biri bu zamonaviy hamda milliy yo'nalishda bu yerda hozir adras bilan
ya'ni nusxa tushirilgan adres bilan kashtachilik yo'nalishini uyg'unlashtirib, yangi ijodiy ish qilingan bo'pti. Juda ham ko'p xaridorlarga juda ham yoqadi. Ham milliy deyshadi, ham zamonaviy deb to'y tantanali, har xil tadbirlarga tutadigan sumkacha bo'lgan. Bu ya'ni uy jihoziga ishlatiladigan dasturxoncha deb hisoblash mumkin. Bu ham juda ham ko'p sayyohlarimizga ham bu sof toza ipek matosidan qilingan, orqalarida astarlari bor. Bu ham xuddi shunaqa dasturxon yoki deb buni chetiga ramka qilib devorga xuddi pano qilib osib qo'ysa bo'ladi. Bunda ham anor nusxasi ramz etgan. Anor nusxasi o'sha oilaviy mehr-muruvvat ramzi bo'lganligi uchun ko'proq men anor bilan ishlashni yaxshi ko'raman. Chunki anorda qanaqadir boshqacha chiroyli kompozitsiyalar chiqadi-da, ishonch. Siz ko'rib turgan ushbu so'zini Nilufar opa kolleksiyasining eng noyobi haqiqiy xazinasi. So'zanam bor. Har doim ko'rgazmalarga borsam, orqa fonimga qo'yaman. Men uchun qadrli, qizimga qolsa, masalan, sepiga ishlatadimi? Uni ham kashtachi bo'lishini juda ham qalman xolima. So'zanada unaqa juda ham ko'p ma'no yo'q, lekin ko'rgan odam haqiqatda voy, juda ham chiroyli ish ekan deydi. O'tdi faqat sochma gullar. Nurota maktabini o'sha 18-yilli asrlar boshida birinchi ishlardan bo'lgan ishlardi. O'shani men o'sha kitoblardan olib, chizib, o'sha ishni tikkanman. O'shuncha men uchun juda ham qadrli. So'zini paliglarimizni qiz farzandi tug'ilganda har bitta qiz farzandini hunarga o'rgatishgan qadimda va bu urf-odatga aylanib qolgan. Har bitta qiz o'zini sepiga, o'zi qo'li bilan tikkan so'zini palaylari bo'lish kerak bo'lgan va o'sha palayiga qarab qizimizga baho berishgan qadimda. Hozirda bu an'analarimiz qishloqlarda, vodiylarda saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Oldimizda Toshkentda ham palay so'zinalar qilingan edi. Hozir u narsalar kamayib ketgan, lekin bu narsani saqlab qolish uchun ko'proq chekka qishloqlarda hozirda urf bo'lib kelyapti. So'zana qadimdan o'zaro munosabatlarda kiritilgan ushbu so'z igna bilan tikish ma'nosida ham keladi. Hunarmand xazinasidan joy olgan ushbu so'zana tarixi haqida mutaxassisga murojaat qildik. Ushbu kashta aytadigan bo'lsak, bu zamonaviy chevarlarimiz tomonidan o'sha Nurotani haqiqiy asl namunasi bo'lgan tobadoni kompozitsiyasidagi kashta asosida tikilgan bo'lib, ko'proq boya aytib o'tganimdek, mana kataksimon kompozitsion bezaklar orasiga, o'sha to'rsimon kompozitsiyani orasiga mayda gullar nafis qilib joylashtirilgan. Albatta, bugungi kunda Nurotaga bo'lgan ekspeditsiya jarayonida bu nusxalarni kamayib ketishi kuzatilmoqda. Ko'proq chevarlarimiz, o'sha nurotalik chevarlarimiz, Turkiyani Usmonlilar lolasi deymiz, Usmonlilar chinni guli deymiz, ana shu narsalarni kiritgan holda nurota an'analarini yangicha kompozitsiyalar yaratishmoqda. Bu menimcha biroz achinarli hol, chunki har bitta maktab, har bitta kashta markazi o'zini an'analarini saqlagan holda, mana ustoz shogird tizimi deymiz, ana shu asosida bo'lg'usi avlodga, bo'lg'usi chevarlarga haqiqiy o'zbek yoki haqiqiy nurota bo'ladimi, haqiqiy Samarqand maktabini an'analarini saqlab, uni rivojlantirishda jonbozlik ko'rsatib, yordam berib, asl namunalarni qoldirish kerak. Haqiqatan, ushbu buyum Nurota maktabiga xos usulda ishlangan. Ta'kidlash kerak, kashtachilik asosan savdo hunarmandchilik shaharlarda va yirik qishloqlarda hamda yurtimizning qadimiy dehqonchilik madaniyati markazlarida keng tarqalgan. 19. asrda Buxoro, Samarqand, Toshkent, Nurota, Shahrisabz, Farg'ona kabi katta-katta kashtachilik markazlari bo'lgan.
Mesela Toshkent maktabida asosan doira, dumaloq shakli belgilangan qizil, qora, globa ranglarni ko'p ishlatishgan. Samarqandda yashil, sariq, ko'proq yorqin ranglarni ishlatishgan va kamron, Nurota maktabida sochma gulli, islimi gulli, keyin tabiatdan olingan yorqin rangli, shuxchan rangli ishlatilgan. Yana Qashqadaryo, Surxondaryoni oladigan bo'lsa, o'tda ham yorqin rangli, keyin juda ham ko'p ornamentli yoki de nusxalarni ko'p qo'yishmaganda, liboslarga, palelarga, so'zinalarga kichkina-kichkina chiroyli dumaloq shakllarni ko'proq ishlatishgan. Masalan, Buxoroni maktabini oladigan bo'lsak, bu yerda ko'proq shahar madaniyatiga xos bo'lgan, ya'ni san'atshunoslik tilida elitar san'atga doir deb hisoblaymiz. U yerda kashtachi chevarlar asosan yoki Nurota markazini oladigan bo'lsak, islimiy naqshlarni ko'proq tasvirlashga harakat qilishgan va ko'proq mana shu tasvirlar orasida firdavsmonan bog'larni o'sha o'zlari tasavvur qilgan xayolot xayoliy bog'larni tasavvur qilishga harakat qilishgan. Bu juda ham gullarni turfa xillarini ko'rish mumkin. Gul safsar bo'ladimi yoki chinni gul bo'ladimi, gultoji xo'roz bo'ladimi? Ularni real tasvirdan tashqari, ya'ni xayoliy tasavvurga ega bo'lgan nusxalarini ko'rishimiz mumkin va ularni nomlari ham turlicha bo'lgan. Masalan, Nurota kashtachiligida Tobadoni degan kompozitsiya juda ham mashhur bo'lib, kataksimon naqsh bezaklari mana shu kataksimon to'rga, to'rsimon naqshga kiritiladi va ular juda ham nafis, mayin qilib ishlanadi. Yoki masalan Samarqand va Toshkent so'zanalarini oladigan bo'lsak, Toshkentda so'zanalar palak deb nomlangan, bu arab tilidan olingan bo'lib, ya'ni osmon va falak so'zidan olingan bo'lib, shuning uchun ham palaklarda biz ko'proq samoviy jismlarni ko'ramiz. Bejiz masalan Piskent yoki Toshkentda yulduz palak, oy palak deb bejiz aytilmagan. Ular kosmogonik, ya'ni ilmiy tilda aytadigan bo'lsak, kosmogonik naqshlar turiga kiradi. Va Toshkent maktabining o'ziga xos xislatlaridan biri bu kashta fonining sidirg'asiga, ya'ni yoppasiga to'liq kashtalanib chiqishidadir. Samarqand kashtalarini, so'zanalarini oladigan bo'lsak, u yerda ham juda katta yoki ranglar juda ham intensiv kontrast qilib olingan. Va Surxondaryo masalan kashtalarini oladigan bo'lsak, juda ham yorqin ranglarni ishlatishgan. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, ularda nafaqat kashta buyumlari, balki liboslari ham o'ta yorqin ranglarda olingan. Endi bu janubiy xalq bo'lgani uchun, doim ser quyosh o'lka bo'lgani uchun va ranglarni yaxshi ko'rishi hamda qizil rang bu serfarzandlik, hosildorlik ramzi hisoblangan. Shuning uchun o'ta yorqin ranglarni xush ko'rishgan va kashtalarda ham shu ranglarni qo'llashgan. Farg'ona endi maktabini oladigan, Farg'onani markazlarini oladigan bo'lsak, bu yerda kashtalarda fonlar to'liq tikilmagan. Ozginayu sozgina deganimizdek, gul butalari, gul shoxlari ora-orada tikilib, lekin ular juda ham mayin, nafis qilib tikilgan va bu o'ta grafiklikni, noziklikni, nafislikni bag'ishida etgan kashtalarga. Shuningdek, ushbu maktablarda o'ziga xos uslub va ranglar mutanosibligi mavjud. Mamlakatimiz hududida mavjud kashtachilik maktablari juda boy tarixiy, ijtimoiy, falsafiy, ramziy hamda amaliy san'atning rang-barang ko'rinishi bilan alohida o'rin tutadi. O'zbek gilamlari, atlas va adraslari, bir-birini takrorlamaydigan so'zanalari, misgarlik va zargarlik buyumlari yurtimiz hunarmandlarining avloddan avlodga o'tib kelayotgan ijod mahsulidir. Nilufar Musajonova xonadoni ham kashtachilik san'atining nodir durdonalari jamlangan manzilgoh. Bu yerda joyini topgan har bir buyum mohir hunarmandning betakror iste'dodini ko'z-ko'z etadi go'yo. Shuningdek, ushbu xonadonni hunarmandlar oilasi deyish mumkin. Shunaqa uyg'ondiki, bu sohaga qiziqishim, bunda uyg'unliklarni, chiroyliligini, ranglarni ham keyin bu narsaga o'tirib mehnatingizni, qo'lingiz, ko'zingizni nuri
mehnatingizga to'tganini ko'rib, odam yana ham o'zidan chichilan zavq baxsh etar ekan. Nargiza Alimova, hunarmand. Shu Nilufar orqali shu ham singil ham opadek bo'lib shu sohani tanladim. Bunda haqiqatda aytganda jilovli ko'p, rang-barangli ko'p, keyin anorni ko'p ishlaydi. Birinchi shogird olganda biz shogirdlarga anor tizikli degan. Anor tizikli degan, anordan psixologik taraflarini bizga tushuntirib bergan kim qanaqaligini. O'zida ishida o'zi qalban qanaqa ayol bo'lsa, inson qanaqa bo'lsa, shu tikuv anaqasi ish jarayonida ko'rsatib berurar ekan. Bunda nafslik ko'proq. Ko'rgan odam hech kim yo'q deb qadam orqaga tashlab keta olmaydi. Jilov bor qanaqadir, mehr bor deb bunda. Bizda ota bobolarimiz palela qilishardi kelinlarga. O'sha paleladan o'sha cho'p anaqa qilgan kostyum qilgan, o'sha kostyumini shu tuman kiyib o'tirdim. Rus chiroyli. Bu narsani aytaman, bu bejizga bo'linmagan narsa ekan. Bu ota bobolarimizda qolgan bo'lgan uchun palela qilingan. Buni o'zining sir asrorlari bo'lgan ekan. Palela ham, yastuli, yastularni ham bitta har xil rangda qilib, qav-qav-qav bitta uzuncha yastu qilib qo'yishardi. Nimaga bo'lsa, er-xotin bitta yastiqqa bosh qo'yilsin degani, buni o'zini sirlari bo'lgan ekan. Mana hozir alohida yotilsa ham, u o'zgacha sir bo'lgan ekan. Palelada ham o'zini siri bo'lgan. Misol uchun, chet qishloqlarga borsangiz, paleni ko'rsangiz, ko'zi quvnatadi-da, uni o'ziga yarasha siri bor. Qanday siri? Endi qalban uni men sizga tilda tushuntirib, chunki odam o'zi ko'rsa ko'zi bilan biladi-da u narsani qalban qanaqa siri borligini. U bekorgi ota bobolarimizdan qolinmagan narsa ekan-da bu kirganda milliy yo'nalishimizani ota bobolarimiz paytida bo'lgan shu palela kelinlarning uyida qanaqadir zavq, bir-biriga mehr-oqibat, yangi kelinlar uyini ma'nosini bildirib turadigan narsa bo'lgan ekan deb o'ylayman. İnşallah Allah nasip qilsa kelin tushursam, men ham bir qatigidir chiroyli o'z qo'lim tikkan palay beraman niyat qilganman. Xudo xol. O'z qo'limda bir narsa shu kelinlarga hadiya qilaman degan maqsadlarim bor. Markaziy Osiyoda kashtachilik juda keng tarqalgan bo'lib, oilada har bir ayol kashta tikishni bilishi kerak bo'lgan. Shuning uchun qizlar o'zlariga so'zini oyna xalta, choy xalta va boshqa kerakli buyumlarni o'zlari tayyorlaganlar. O'tmishda bu kashtalar oq va malla matolarga tikilgan. Keyinchalik satin, shoyi baxmalga tikiladigan bo'ldi. Kashtachilik hunari Buxoroda rivojlangan bo'lib, avvalambor bu hunarni erkaklarimiz shug'ullanishgan. Chunki har doim zardo'zchilik, kashtachilikda erkaklarimiz shug'ullanib kelishgan. Keyinchalik esa ayollarimiz uyda bekor o'tirmasligi uchun bu hunarni ayollarimizga, qizlarimizga o'rgatishgan va bu hunar avloddan avlodga kelib kelayotgan hunarlardan biri hisoblanadi. Avvalambor bu hunarni mashaqqatini aytadigan bo'lsam, sabr. Agar insonda sabr, shu hunarga mehr bo'lmasa, odam o'tirib bu hunarni hech qachon o'tirib tika olmaydi. Chunki bunga ancha vaqt ketadi. Har bitta bo'yoqni chiqarish kerak. Avvalambor birinchi ish boshlaganimizda matoyimizni olamiz, uni yuvamiz, keyin oqib sotib olib, uni bo'yaymiz. Tabiiy ranglar ham bor. Ya'ni sintetik bo'yoqlar ham bor. Bu halol mehnat. Ko'zingizni nuri ketadi, qalbingizni quvri ketadi. Mehringizni berib shu ishni qilasiz-da. Keyin masalan, mana bunaqa kichkina narsalarni tikib o'tirasiz-da. Bir chekkaga qo'yganingizda mushtari keladi-da sizga-da, mana shu ishing menga yoqib qoldi. Buni mashinada tikkanmisan deyishadi. Ko'p savol berishadi chet ellilardan kelishgan. Yo'q, bu qo'l ishi deyman. Ustaxonamga taxtalon olib qo'yganman-da, o'sha ish jarayonini ko'rsatib beraman. Mana shu ishimni orqasidan juda ham ko'p yurtlarda bo'ldim, sayohat va O'zbekistonni milliy hunarini, ya'ni kashtachilik hunarini juda ham ko'p davlatlarga borib ko'rsatib kelganman. Faxrlanaman. Hech qachon afslanmayman bu hunarni o'rganimni, chunki halol mehnat topganimda farzandlarimga shuni orqasidan halol luqma yedirbamiz. Xo'jayin bilan birgalikda ishlab, ular ham hunarmandlar. Ikkalamiz birgalikda bolalarimizni halol mehnat bilan katta qilamiz. Menimcha inson uchun eng bu dunyoda kerak bo'ladigan narsa farzandlarini to'g'ri tarbiya qilib, halol yo'lga ko'rsatib, hunar bilan ta'minlash har bitta ota-onani
orzusu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu hunarni egallaganimdan necha yildan beri shug'lanib kelayotgan bo'lsam, hech qachon afsus bo'lmagan menda. Nilufar Musajonova xonadonidagi so'zini palak gul korpa, belbog', yostiq ustiga yopiladigan takya posh, doppa, ko'ylak, dastromol, hamyon, joynamoz, nimcha, xaltacha va boshqalar badiy did bilan bezatilgan. Hunarmandning maqsadi esa tarixiy kashtatoslik san'ati namunalarini to'plash, asrash va ushbu san'at rivojiga o'z hissasini qo'shishdir.